Xo'sh, hammang yig'ildingmi? Shunday, rais buva. Rais buva, Toshkent qalay, charchamadingizmi? Yo'l charchatdi, Bashorat, mana u choydan qo'y. Rais buva, Toshkentdan sovg'alar bilan qaytaman degandingiz. E Bashorat, gastronom degan do'konga kirdim, shunday sovg'alar olib keldim, hozir birma-bir hammasini Unda berib men bir o'taman. choy quyaydi, rais buva. Ye, choy qo'ymabdi. Zulpizar, senga mana Hofmandan choynak. Iye, Hofmandanmi? Rahmat, rahmat, rais buva. Bu choynakni garantiyasi 1 yil, lekin bizga 10 yilga yetadi, chunki bizda свет yo'qda. Rahmat, seni ham unutganim yo'q. Ya, ku rais buva, rahmat, rahmat. Rais buva, sizga choy olib keldim, menga подарка yo'qmi? E, choyingni qo'ya tur, Bashorat. Menga ham подарка olib keldingizmi? Спрашиваешь? Ajoyib. Rais buva, nima bu? Vah, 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 nech pulga oldingiz? Grammi 35 mingdan. 35 mingdan. Noto'g'ri eshitmadinglar, kumushlarimizni grammi 35 ming so'mdan. Bu kumushlarimizni 26, 27, 28 aprel kunlari gastronom do'konimizdan xarid qilsanglar bo'ladi. Shunday ulug' kunda bayramni начинаем. Свет ham o'chdi.